Hicri 1288 yıl Qo'qon. Men Mirzo Anvar hikoyasini marhum otamdan eshitgan edim. Ul vaqtlarda bizning hovlimiz Toshkentning mashhur Eski Juva mahallasida bo'lib, Mirzo Anvar otamga qo'shni bo'lgan ekan. Qo'qondan bir mirzo ko'chib kelib, falonchining hovlisini ijaraga olganimish degan gap chiqib qoldi, deb hikoya qilardi otam. Mahalla ahlidan bir nechamiz mirzo bilan tanish bo'lib oldik. Keyinroq mirzoni urfachiligimizga ham olib kela boshladik. Va shunda mirzoning o'z og'zidan Xudoyorxon bilan kechgan mojarosini eshitdik. Taajjublandik. Va minbad mirzoga ixlosimiz ortdi. Manim so'zimga kirsangiz, albatta bir ot olingiz. Ayniqsa sizga endi piyoda yoda kelish kelishmaydi. Ot minishning nima hojati bor? Madomiki tayyor oyoqlarimiz bo'lgan. Ma'qulku, bundan so'ng yaxshi emas. Hozir yaxshi emas ekan.
Men bu xizmatdan chiqqandan piyoda yurish yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Ne yurasiz? Ko'p yillar shu vazifada qolasiz. Lekin menimcha bir yil ham bu vazifada qola olmasman. Agar og'am bo'lsangiz, Xudodan so'rangki, bo'yningizga biror bo'xton ortilmay, hazil qilmay. Bo'lmagan vazifalarga tushasan, va Shahodat muftingizning aftiga sira qaraysizmi? Shoiringizning pichinglarini payqaysizmi? Agar shu jonivorlar mendan bosh munshiylikni tinchlik bilan olsalar, o'zimni baxtli kishilardan sanar edim. Shunchalik zo'r xaridorlari turgan bir zamonda bunday vazifani menga kelib to'xtaganini hanuzgacha aqlim bovar qilmadi. Ya Shahodat mufti, mana shoirning qo'lidan bir pullik ish kelsa, mana mendan domangir bo'la beringiz. Sizning salmunchi bo'lishingiz har holda bir haqiqat. Negaki necha yillardan buyon xiyonat, ig'vo bilan kun kechirib, hatto 7 yoshli go'dagining nazarida ham bir pullik obro'si qolmagan muftining sirrini yolg'iz mengina emas, butun shahar xonning o'zi ham yaxshi biladi. Bas bu jihatdan uning yorliq ololmasligi aniqdir. Shoir mafini bo'lsa, ahvoli yana ma'lum. Xonni maqtash, o'ziga yoqmaganni hajim qilish, xotinbozlik, bachchabozlik bilan ovora bir beday. Shuning uchun unga yorliq berilmadi deysiz. Albatta. Binobarin sizning xayollaringiz tamoman o'rinsiz. Yaxshi. Hozir ko'nmaganingiz bilan ozgina piyoda yurib zerikkaningizdan keyin albatta otga minarsiz. Mayli. Buni qo'yib turaylik-da, otdan ham zarurroq masala ko'taylik. Boshingizni ikki qilish uchun albatta vaqt yetgandir deb o'yladim. Qayoqdagi gaplarni topasiz, Sulton aka? Hazil yo'q. Uylanish sizga ham farz, ham qarz. Bunga qolganda bizga uzr ko'rsata olmaysiz. Uylanishni ham bekor bo'lishgacha to'xtatib tursak deyman. Ana gap. Balki bu vazifada umr bo'yi qolarsiz. Bu holda umr bo'yi xotinsiz yurish. Kim ham bu vazifada umr bo'yi qolgan bo'lsin? Qolganlar ko'p. Masalan, Muhammad Rajabbek marhum. Muhammad Alixon zamonidan beri devon bilan olishib kelgan. Men jiddiy so'zlayman, Anvar. Shahardan kimni qizini yoqtirsangiz, o'shani olib berishga harakat qilamiz. Rahmat. Kishindan so'zlayman, Anvar. Xo'p. Domla bilan kengashib, ertaga javobini beray. Gap shundaki, bugun ertalab Domla biznikiga kelgan edilar. Domlaning so'z daromadlariga qaraganda, sizni o'zlariga kuyov qilish fikri borga o'xshaydi. Sizning rizolig'ingiz bilanmi, yo'qmi, bunisini bilolmadim. Domlaning so'zlariga qaraganda boshqa taraflar bitgan ko'rinadi. Bu kishi menim vositamda to'yni boshlash uchun sizdan izn olg'ani kelgan ekanlar. Men bu to'g'riga sizdan javob olib bermoqchi bo'ldim. Yaxshi. Yaxshi. Men ertagacha o'ylashib sizga javob beraman. Ma'qul. Agar bugun Domlaga uchrassam javobini ertaga olaman deng. Albatta. Hay. Xudoni panohiga. Xo'sh, Sulton aka.
Uning bu safar ichkari kirishi har kundagidek kishi bilmas tasodifi emas. Ra'noni ko'rishdan boshqa yana ma'lum bir ma'noni Ra'nodan o'qish uchun edi. Istiqbol so'zini har kim har turli tushunadir. Anvar o'z istiqbolini yolg'iz muhabbat orqali ko'radi. Ota-onaning chirog'ini yoqish uchun avvalo o'ziga bir shamli hayot topmoqchi va o'zi shamsiz turib ota-onaga chiroq yoqishni aslo tasavvur qila olmas. Ya'ni istiqbol Anvarning fardi hayotida yolg'iz muhabbat edi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xormang. Sog' bo'ling. Marhayon. Qani o'qchi, eshitaylik. Siz o'qing, men eshitaman. Baxilsan-da. O'zing o'qi. Men to'g'ri o'qiy olmasam, xotini o'kungidek kulasiz. Jurtaga xato o'qib o'zing kuldirding. O'qirano. Men o'qib zerikdim. Manim uchun o'qib ber deyapman. Mayli. Eshiting. Maqsudi jumla ofarinash moim. Darchash mehirat kavhar binash moim. Bin doirai jahon chu angushtarist bi hech shaki naqshini ginash moim. Dunyoning tilagi samari ham biz. Aql ko'zin qorasi javhari ham biz. To'garak jahonni uzuk deb bilsak, shaksiz uning ko'zi gavhari ham biz. Endi siz. On kaski bahubon, labi xandon dodast. Xun jigari va dardmandon dodast. Gar qismati mo nadod, shodi g'am nist. Shodiyim ki g'am hazor chandon dodast. Ul kimki go'zallarga xandon lab bermish, dard ahliga jigar qonin zab bermish. Qismatimiz shodlik bo'lmasa ne g'am shodmiz, chunki g'amni ming minglab bermish. Ofari yana Qur'onki mahini kalom xonand onro, gah-goh nabar davom xonand onro,
گر بیردی پیاله آیتیست مقیم که اندر همه جا مدام خانند آن را. یعنی دنیاده اولوغ سوز قرآن اقلور، او هم مدام ایماز احیان اقلور. پیاله چتده بر آیت باری که هر جایده همیشه همان اقلور. هر دل که اسیر مخنت اوست خوش است، هر سر که غبار سر آن کوست خوش است. از دوست بناوک غم آزورده مشو، خوش باش که هرچی آید از دوست خوش است. دل اونین دردگه توسه یخشدر، باش یولن تپراغه بوزه یخشدر. گر دوستین رنجتسه اوندن رنجمه، هر نرسه دوستیندن کلسه یخشدر. یعنی اوکو بیر؟ بولده بس، دادم کلیب قولدیلر. قایقتان بو قدر اویت چایم بولیب قولدیم؟ کنی سیغمه؟ تیرلپسن رانا؟ تیرلشم ایسیغدن ایماز، باشقا نرسیدن. خوش، نمیدن؟ سیز بیکلشگن اینگیزدن بیری سیزنی کورسام ویلادرغان بولیب قالیب من. کساتو خونارین اسیندن چیقدیمی دیب تورغان ایدیم. هر نچوک یادینده ایکن. خوش، تام. خان جانابنین منشیلر منشیسی بولغان بیر یگیتنین سالاباتی بارلیغینی کیم اینکار ایتسین؟ البته بو توغریده کنیزنگیزگه حق بیرارسیز دیب اویلایمن. خوب، حق بردیک. اشارت کنیزمیز اویلمسالر زین هم بر امرمیز بار. امر قلسک اویلمس میکن نه؟ امر اینگیزگه مخجوب اینقیات ایچگه کنیزنگیز حاضر. کنیزلردین اوز خوجلاری بلن اولتوریب معامله قلیشلر ممکن نه؟ امرگه اینقیات ایچتن ایلگاره شو طورده جواب برسنیز. انسان مشتاق از نسیان است. کنیز بیتامز همیشه افوات آقه لایقدر. چینکی زر خرید خوجسیغه صادقدر. من سفاده بولمم. فرصت تاوب یانمغا چیق. سنگه ایتادرغان مخفی بر سوزم بار. Anvar, otangiz asr namazdan chiqib bir joyga o'taman degan edilar. Ovqatingizni suzib chiqaraveraymi? Mayli. Ukalaringiz ko'rinsa aytib yuborsangiz-chi? Xo'p. Thank you.
Nega to'xtadingiz? Yozib bering. Seni qiladirgan ishing doim shunday Rano. Masalan? Masalan, hamisha ish chog'ida kelib fikrni bo'lasan. Men orog'i so'z aralashtirdimmi? Yozib bering. Men shunday qarab turaman. Foydasi yo'q. Endi fikrni o'g'irlading. Men fikr o'g'risi emasman. Qani? Yozing. Endi boshqa narsa yozaman. Mayli yozing. Sen ham javob yozsin. Xo'pmi? Xo'p. Tunov kundagidek javob topolmasang nima qilay? Ha. Yuzimga bir shapaloq uring. Lekin soch qofiyasi oson bo'lish sharti bilan. Ma'qul. Ko'p o'ynamang. Agar Farhodning shirin bo'lsa Majnunlarning Laylosi nasib etmish menga gulshan aro gullarning ranosi. Qani javob Rano. Uyat qilmaysizmi? Mening yozganimni sen uyat qilmasang, men ham sen yozganingni uyat qilmayman. Lekin shart shuki, mening bu ikki yo'limga ayni javob bo'lsin. Agar or etsa Layli, haqlidir qaysning jinuniydin, ne baxt Rano, xaridoring, talab ahlining mirzosi. Ofarin Rano. Lekin birovning ustida ortiqcharoq mubolag'a qilibsan. Siz ham mubolag'a qilgan edingiz? Meniki mubolag'a emas. Masalan, sen hozir gullar yonidasan. Ham chindan-da. Güllerinin ranosisin. Bana, ben yeni yaza başladım. Cevap ki hazırlan Rano. Hamisha hafta ko'nglim bu muhabbat intihosidin meni ham etmasa majnun devon Ra'noning savdosi. Javobi qiyin keldim Ra'no. Qalamni bering.
Öyle kalı ha, fırsat vermeyiz. Muhabbat camidin nuş aylagan ahli zaka bulmuş. Fununi tibde macnundur. Kişinin köyse safrası. Yendin Rano, yendin. Lekin keyingi misrada bir hata kıldın. Mesela? Tibning aytishicha safra emas. Qon köyse kişi cinni boladı. Qonning buzilishiga avvalo safroning kuyishi kerak. Safro kuymay turib, qon buzilmaydir. Xo'sh, yana yozasizmi yoki yengildingizmi? Yengildim. Yengilgan bo'lsangiz, yutug'imni bering. Agar shu gal ham yengsam, men seni urib o'ltirmas edim. Nima qilar edingiz? Endi foydasi yo'q. Ayting-da, agar menga ham ma'qul bo'lsa, urg'anim hisob emas. Bo'shkini urdim-ku. Lekin sen uni qila olmaysan. Nega qila olmayman? Qani ayting-chi? Olmaysan. Men seni yuzingga qo'lim bilan emas, labim bilan urar edim. Men sizning amringizga muvofiq chiqqan edim. Amrimga muvofiqmi? Shomdan keyin. Nima shomdan keyin? Amrimga muvofiq chiqishing. Hozirchi? Hozir mumkin emas. Marano. Men yemayman. Men ham senga yegin demayman. Mana o'zim yesangiz. Menda nima yumushingiz bor? Senda nima yumushing bo'lsin, Rano? Har kungi o'zing bilgan gap. So'zlashib o'tirarmiz.
Ha. Başartı üzüm tökülse, teri berersen deyip çakırgan edim. Dedem kuftandan kaytıp koladı. Gepiniz bolmasa, men kettim. Kuftan hala okulgan emas. Azan hazır aytıldı. Kuftandan kaytıp kalsa, hila salsan, darı ana gülün tege yaşırınamız. Başar da dadan bizni kıdırıp gülün tegeden topsa, nima kılamız? Nima kılar edik? Sen özünge ketesen, men ise mehmanhanığa. İki bingiz gülün tegeden nima kılıp oturgan edingiz deyip sorusa, nima cevap veramız? Özümüz oldurgan edik deyimiz. Nima üçün desaçı? Kızıngiz uyalgan üçün deyimiz. Hayır, yumuşingiz bolmasa men ketdim. Şamoldan kulağım bitti. Şaşma, gapim bor, gapim. Kel aytaman. Ayting? Oldur. Şamol sizden uçumunu aldı. Kana, gapirin. Hazır gapiraman. Lekin şartın bor. Ayting şartingizni. Açıqlanmaysan. Xo. Uyalmaysan. Rumalımını bering. Rumalın uçup ketdi. Şartımga ko'ndingmi? Olgandan sonra özüş, özgenden sonra ikav bo'lib yashash bor. Juftlik yolg'iz kishilar orasidagina emas, yer yuzidagi har bir mahluqda ham bor. Masalan, tog'lardagi ohuvlar, chamandagi bulbullar, ormandagi to'tilar ham yolg'iz emas, jufay-jufay yashaydilar. Seningcha qanday men bilmadim. Ammo juflanishning menimcha eng muhim bir sharti borki, ul ham bo'lsa har ikki tarafni muhabbat zanjiri bilan bir-birlarga qattiq bog'lanishlaridadir. Biz ikkov yoshlikdan birga yashab kelamiz. Oramizda o'zaro maxfiy sirlarimiz ham yo'q. Va shuningdek,
o'zaro sirlarimizga vaqif bo'lgan chet kishilar ham yo'q. Shunga binoan sen bilan har bir to'g'rida ochiq so'zlashmagimizga hech bir monilik bo'lmas deb o'ylayman. Agar yanglishmasam, ikimizning bir-birimizga muomalalarimiz samimiy va yuraklarimizning tepishi hamohangdir. Yoki yanglishsizladim, Rano? Sen eşittiğimi yok mu bilmedim. Ular bizni cüflaştırmakçı bulup bu gün kişi orkalık menden toy vaktini belirleşin soratkan ediler. Men ularga ertaga cevap vermekçı buldum. Seni bu yerde tutuşum ham sen bilen kengeşip ertaga shuning javobini ularga aytishdir. Nega yerga qaraysan, Rano? Sen uyalma. Ular bizni juflashtirdilar. Marhuma Mohlar bibining fotihasi yerda qolmas. Agar sen shunday yura beraylik desang, men ham ularga sening javobingni aytaman. Gapir, Rano. Yura beraylik. Ularga nima og'irligi bor? Ikkimizdan boshqaga albatta og'irligi yo'q. Lekin sen aytgancha qachongacha yura beraylik? Axir ularga bir muhlat ko'rsatishimiz kerak, Rano. Qarg'unimizcha deb muhlat so'rayman. O'lg'unimizcha. Menga qara. Cevap ver, Rana. Gapirsang chi, Rana. Bu halde men cevap berolmayman. Cevap bermasang, men ham seni bo'shatmayman. Dadam kelib qoladi. Bu kun dadangdan cevap oldim. Siz xohlagan vaqtda bo'lsin. Menga qolsa ertaga. Mayli. Chin so'zlar, Ana. Men seni raying bilan ularga javob aytmoqchiman. Ko'klamga. Chinigmi? Chinim. Xo'p bo'lg'ay.
Men ularga to'yimiz ko'klamga bo'lsin deb javob aytaman. Yerlar ko'klamlar bilan bechalganda, atrofni binafsha chechaklari bosqanda, qushlar uya qayg'usini chekkanda, biz ham to'y qilarmiz. Chimildiqda baxt sog'zini tenglab, istiqbol kuyini kuylarmiz. Shundaymi, Rano? Shunday. Undan so'ng manim og'ushimda shuning singari dadan kelib qolishdan qo'rqib kishi qo'lga tushgan qush bolasidek tipirchilamasan. Shu husning, shu malohating va shu latofating bilan tamom meniki bo'larsan. Shundaymi, Rano? Javob aytib ketir, ona. Ha, shunday. Endi sizning oldingizga chiqmayman. Nega chiqmaysan? Negaki, juda yomon kishi bo'libsiz. Ayamlarga aytaman. Nimani aytasan? Hammasini aytaman. Masa majnun divan.